Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar, ustozlar. Men Farg'ona viloyati Dang'ara tumani 25-maktab tasvir san'ati o'qituvchisi Azam va Shahlo Marfaliyevnaman. Bugungi sizlarga o'tib bermoqchi bo'lgan mahorat darsi mavzusi 6-sinf natyurmort kompozitsiyasi hisoblanadi. Natyurmort janri 17-asr boshlarida Gollandiyada paydo bo'lgan bo'lib, ko'pgina mamlakatlarga tarqala boshlagan. Fransiyada 18-asr o'rtalarida rivojlangan natyurmort so'zi fransuz tilidan olingan bo'lib, jonsiz tabiat degan ma'noni bildiradi. Natyurmortda gullar, mevalar, sabzavotlar, qush va hayvon, mayda hayvon tulumlari tasvirlanadi. Natyurmortchi rassomlar ko'proq o'sha o'zini yashab turgan hududidan kelib chiqqan holda mintaqasidan kelib chiqqan holda natyurmortlarni tuzishadi. Misol uchun okean, dengiz yaqin mamlakatdagi o'sha natyurmortchi rassomlari asosan shu baliqlar, chig'anoqlar va turli shu kabi narsalardan tuzsa, bizni serquyosh yurtimiz natyurmortchi rassomlari esa ko'proq mana shu yurtimizda yetishtirilayotgan chiroyli shirin shakar, vitaminlarga boy mevalardan tuzishadi ko'proq. Xo'p, milliy idishlarimizdan tuzishadi. Bizning yurtimizdagi natyurmortlar ko'proq o'zim kuzatishim bo'yicha iliq ranglarda ifodalanadi. Iliq ranglarni ko'proq kuzatishimiz mumkin. Xo'p, kompozitsiya bu san'atning ko'pgina tur va janrlarida mavjud bo'lib, unda rassom g'oyasini shu rassom tanlagan sujetlar orqali ochib beriladi. Natyurmort kompozitsiyasini, bugungi natyurmortimizni kompozitsiyasini tuzishda mana shu ko'za, olma, nok hamda lola gulidan tuzdik. Bugungi natyurmortimiz, demak, tasvirlashni boshlashdan avval har doim tahlil qilinadi, natyurmort kuzatiladi. Yaxshilab uning shakli, joylashuvi, bir-biriga nisbatlari, fazoviy joylashuvi hammasi o'rganiladi. Undan keyin tasvirlashga o'tiladi. Bugungi natyurmort kompozitsiyamizni tasvirlashda bizga kerak bo'ladi avch format, qalam, mo'yqalamlar, akvarel hamda guash bo'yoqlari kerak bo'ladi. Demak, natyurmortimizni qog'oz yuzasiga joylashtirishdan boshlaymiz. Avval albatta ufuq chizig'i chizib olinadi. Ufuq chizig'i chizib olinadi. Xo'p. Eng katta narsani natyurmortda sizlarga ma'lumki, katta narsalar orqaroqda hamda maydaroqlari oldiroqda tasvirlanadi. Eng katta narsani tasvirlashdan boshlaymiz. Demak, eng katta narsamiz bu ko'za idishimiz hisoblanadi. Avval uni bo'yi hamda bo'yini belgilab olaman. Hop. Uning eng keng qismini topib olaman. Bu yarmidan pastroqda. Hop, yarmidan pastroqda joylashadi. Eng keng qismini, og'iz qismini hamda ko'zamizni tag qismi, og'iz qismi bilan bir xil o'lchamda ekan, shularni belgilab olamiz. Eng ingichka qismini, demak, ko'zamizni yarmidan teparog'idani tashkil qilyapti. Belgilab olgan qism
qismlarimizni demak birlashtirib yaxlit shakl hosil qilib chiqamiz. Demak, birinchi bosqich natyurmortni qog'oz varog'iga joylashtirib olish hisoblanadi. Og'iz hamda mana bu natyurmortimizda tag qismlari bizning ko'zimizga yon tomondan ko'ringani uchun avvalsimon holatda ko'rinyapti. Biz ham shu holatda shu holatini tasvirlab chiqamiz. Natyurmort kuzatuvchilarga har xil tomondan ko'rinishi mumkin. Menga bu natyurmortimiz oldi tomondan ko'rinyapti, hamda chap tomondan yorug'lik tushyapti. Qolgan narsalarni ham xuddi shu tarzda komponovkasini qilib olamiz. Ya'ni hop, natyurmortimizdan chap tarafda nok mevamiz tasvirlanyapti. Ko'zaga nisbatan komponovkasini to'g'ri olib, uning shakli bo'yicha belgilar tasvirlab olamiz. Ingichka qismi, keng qismlarini mana shu o'zini shakliga ko'ra hop, belgilab tasvirlab olamiz. Bu nokimiz hop, ko'zamizni bir qismini to'sib turibdi. Endi nokimizni tasvirlagandan keyin olmamizni tasvirlashga o'tamiz. Bizga eng yaqin joyda olma hamda gul tasvirlanyapti. Olma mevasi yaqinroq turibdi. Bu ko'zamizning o'ng tomonini o'ng tomonda tasvirlanyapti. Olmamizni bo'yi hamda uni eni keng qismlarini belgilab olish orqali tasvirlab chiqyapman. Endi lola gulimizni qayergacha kelayotganini belgilayman. Bir qismi, bandi qismi olmani orqa tomonida qolyapti. Bizga bark hamda gul qismi ko'rinyapti. Ularni ham o'zini shakliga ko'ra belgilab chiqaman. Albatta, qolgan natyurmortdagi, natyurmort kompozitsiyamizdagi narsalarga ko'ra katta kichikligini tasvirlab olaman. Oldin umumiy chiziqlar yordamida chizib olamiz. Umumiy chiziqlarni chizib olganimizdan keyin umumiydan xususiyga qarab ishlashga o'tamiz. Masalan, mana umumiy ko'rinishini, komponovkasini joylashtirib olishni qilib oldik. Endi mana shu natyurmortdagi narsalarimizni aniq shaklini mana shu chizib olgan yordamchi chiziqlarimiz yordamida chizib olamiz. Aniq shaklini chizib tasvirlab olamiz. O'quvchilarga tushuntirishda bir yo'la qoraytirib chizmasdan avval qalamni bosmasdan yengil chiziqlar yordamida chizib olamiz. Aniq shaklini topganimizdan keyingina aniqlashtirishga o'tamiz. Ko'zamizni bo'yin qismida mana bunday bo'rtoqroq qismlari ham bor. Demak, birinchi chizib olgan chizig'imizga ko'ra ikkita tomoni simmetrikligiga e'tibor beramiz alohida. Ya'ni ikkita tomoni bir xil chiqishi kerak.
Simetriyani tushuntirishda darsda o'quvchilarimga ko'proq kapalak qanotlarini eslaylar deyman, chunki kapalak qanotlarini ikkita tomoni qanotlari bir-biriga juda ham mos bo'lib, o'quvchilarni esida qolishi yana ham osonroq bo'ladi. Xo'p, mana ko'zamizni chizib oldik. Endi qolgan narsalarni ham, mevalarimizni ham aniq shaklini chizib chiqishga o'taman. Albatta, yordamchi chiziqlar yordamida o'sha chizib olgandik. Endi aniqlashtirib chiqyapman o'sha chiziqlarimiz yordamida. Xo'p, endi mana aniq shaklini chizib chiqyapman. Albatta, natyurmortni to'g'ri tasvirlashda uni ko'proq kuzatishimiz kerak. Demak, lolamizni barglarini chizib chiqyapman. Hamda lolamizni bandini qalinligi bor. O'shani ham mana chizib chiqyapman. Bandini qalinligi bor. Endi lola gulimizni yana ham aniqlashtirib chizyapman. Gul barglarini chizyapman. Ko'zamizni og'zida mana shunday qalinligi bor, shuni tasvirlab chiqyapman. Komponovkasini joylashtirib oldik. Aniqlashtirib chizib ham oldik. Endi keraksiz yordamchi chiziqlarni o'chirib tashlayman. Chizish qalam tasvirda chizish 3 bosqichdan iborat bo'lib. Demak, birinchisi komponovkasini joylashtirib olish edi. Ikkinchi bosqichda yengil chiziqlar bilan chizib olinadi, hamda 3-chi bosqichda aniqlashtirib chizib yaqqollashtiramiz. Demak, mana qalam tasvirini chizib oldik. Endi yaltiragan joylarini belgilab chiqamiz. Bu qismda ham bor ekan. Ko'zamiz sopol buyumdan bo'lganligi uchun yaltiroqlik xususiyati yo'q, lekin ko'zamizni bo'yin qismida mana shu yerigacha sirlanganligi uchun bizga ko'zimizga yaltirab ko'rinyapti. Shu yaltiragan joylarini biz belgilab chiqamiz. Rang berishda shularga alohida e'tibor beramiz. Mana azizlar, qalam tasviri tayyor bo'ldi ko'zamizga. Endi buni rang berishga o'tamiz. Avval qog'oz varog'imizni mo'yqalam yordamida, kattaroq mo'yqalam yordamida suvlab olamiz. Chunki akvarel bo'yog'i bilan ishlashda bir-biriga nozik o'tishi uchun, chiroyli ranglarimiz chiroyli yoyilishi uchun
Qog'ozni namlab olishimiz kerak. Suv ba'zi joylarida to'planib qolmasligiga e'tibor bering. Namlashda. Bu sizlarga ma'lum albatta. O'quvchilarga tushuntirishda shularni eslatib o'tamiz. Xo'p, mana endi suvlab oldik. Endi buni 2-3 minutga qoldiramiz. Suvlab olganimizdan keyin quridi ozgina. Bunda qog'oz suvga to'yinadi hamda ozgina qavarishi mumkin, burtishi mumkin, lekin qurigandan keyin asl holiga keladi. Muhimi, akvarelda ishlaganimizda juda ham chiroyli chiqadi ranglarimiz, yoyilib, bir-biriga o'tishlari nozik hamda chiroyli bo'ladi. Endi, hurmatli ustozlar, orqa qismiga, fon qismiga rang berishdan boshlaymiz. Orqa fonini havorang matomiz. Shuning uchun rangimizni tayyorlab olamiz. Ozgina havorang hamda guash bo'yog'ini oq guash bo'yog'idan olib, aralashtirib rang tayyorlab olamiz. Orqa foniga rang berishdan boshladim. Mana azizlar, o'zlaring ko'rib turganlaringdek ranglarimiz bir tekis yoyilyapti. Orqa fondagi o'sha matodagi qavorang matomizdagi ba'zi yorug' soyalarni, soya qismlarini bo'yash rang berish davomida yana qaytamiz. Pastki qism ham shu qavorang rangda, pastki qismini ham shu rangga bo'yab olamiz. Rang berishda avvalo eng och rangdan boshlaymiz. Bir yo'la to'q rangga o'tib ketmaymiz, chunki to'q rangni ochartirib bo'lmaydi. Och rangni esa to'qlashtirib ishlashimiz mumkin bo'ladi. Hamda akvarel bo'yog'i bilan ishlaganda bo'yoq qatlamlari ustma-ust qo'yilib ishlanadi. Bu esa lissirovka deb ataladi. Narsalar turgan o'rniga ko'proq yorug'li tushgani uchun ochiqroq rangga bo'yadim. Mana endi ko'zamizni rangini tayyorlab olish bilan ishimizni davom ettiraman. Ko'zamiz ishlashda ko'zamiz xira rangda, xiraroq rangda ko'rinyapti sopol bo'lgani uchun. Shuning uchun jigarrangdan oz miqdorda olib, jigarrangdan oldim. Endi zarg'aldoq rangdan olaman ozgina. Chunki qizarish, g'ish rang bor ko'zamizda. Zarg'aldoq rang. Mana oldim. Endi xiraligini ko'rsatib berish uchun guash bo'yog'imizdan oq rangidan ham foydalanaman. Ko'zamiz rangini o'sha kerakli rang hosil bo'lguncha tayyorlab olaman. Mana rangni tayyorlab oldim. Endi ko'zamizga dastlabki eng och rangini berishdan boshlayman. Xo'p, endi ozgina bu qurib tursa, boshqa mana bu natyurmortimizdagi boshqa narsalarga rang berishga o'taman.
Masalan, mana bu mevalarga o'taman. Xo'p, nok nokimizga rang berishda. Demak, avvalo eng och rangdan boshlayman, albatta buni ham. Sariq rang to'g'ri kelyapti nokimizga. Yaltiragan joylarini qoldirgan holda eng och rangini berib chiqishdan boshlayman. Albatta ranglar ustma-ust qo'yib ishlaymiz. Birinchi eng och ranglarini berib olamiz ranglashdi. Endi rangimiz chiroyli yoyilishi uchun mana bu nokimizda rang demak faqat bir xil sariq rangni o'zi emas. Jigarrang, zarg'aldoq hamda qo'ng'ir ranglar ham bor ekan. Mana shularni ham topib bo'yayman hamda bu juda ham yaxshi qurimasdan turib o'sha ranglarni bersak, tarqab juda ham chiroyli tusga kiradi. Buning uchun nokimizga rang berish uchun to'q ranglarni berish uchun jigarrang, alvon rang, qizil ranglardan olaman. Hamda kerakli joylariga bersam bu tarqab juda ham chiroyli tus hosil bo'ladi nokimizda. Zarg'aldoq ham bor mana bu yerlarda. Mana tarqab yoyilishini ko'rib turibsizlar. Bunga ham yana ishlashga qaytaman. Nokimizni ishlashga. Xo'p, endi olmamizga ham dastlabki rangni berib olaman. Och rangidan boshlayman va bu sariq rangda. Olmamizni hamma joyi sariq rangda emas. Lekin hamma joyga sariq rang berib chiqyapman. Eng och rangdan boshlab sariq rangni berganimdan keyin ustma-us bunga yana rang bersak, juda ham chiroyli tusda chiqadi. Mana dastlabki rangni berdim. Endi bu olmamizga ham qizil joylari bor, zarg'aldoq, alvon rang hamda eng to'q joylari jigarrang ranglari ham bor. Endi ozgina mana shu ranglardan berib tarqatib qo'yaman. Mana shu yerlari. Olmamizda tepa qismi asosan sariq rangda ekan, pastki qismlari qizil rangda ekan. Zarg'aldoq ham beraman. Ozgina mana bu yerlariga. Va cho'tkani yuvib, ozgina bu ranglarni tarqatib qo'yaman. Ana endi lola gulimizni ham eng och ranglarini berib chiqaman. Demak, lola gulimiz alvon rangda ekan. Alvon rangdan ozgina pushti rang ham olamiz. Pushti joylari ham bor. Och rangda olib, lola gulimizni ham
dastlabki rangini berib qo'yaman. Albatta yaltiragan joylarini qoldiraman. Endi barglari. Barglariga o'tsam, bandi hamda barglari yashil rangda, yashilga sariq rangda aralashtirsam maqsadga muvofiq bo'ladi. Dastlabki rangi, dastlabki och rangi demak yashil rangda. Mana endi ko'zaydishimizni tepa qismi, ya'ni sirlangan qismini rangini bo'yab olamiz. Unda yaltiroq joylarni albatta qoldiramiz. Va ko'zamizni ichki qismini ham yaltiragan joylarini qoldirgan holda tasvirlab olamiz. Albatta bu yerga jigarrangga, och jigarrangga sariq aralashtirgan holda foydalanyapman. Ozgina ko'zamizni tepa qismi farq qiladi. Dastlabki ranglarini ham berib oldik. Endi rang berishni keyingi bosqichlarga o'tamiz. To'q shu yarim soya hamda soya joylariga rang beramiz. O'zamiz og'zini rangini bo'yab olamiz. Xo'p, endi shu narsalarimizni yanada yorqin ranglarini topib bo'yashga harakat qilamiz. Masalan, mana bu olmamizda. Yanada yorqin joylar shu yerlar ekan. Xo'p, endi soya joylariga ham ozgina alvon rang, jigarrang, qizildan aralashtirib beramiz. Eng to'q soya qismlariga ham shu ranglarni berib qo'yamiz. Mana. Endi nokka o'tadigan bo'lsak, uni ham eng to'q joylarini, o'zidagi soyalarni, yarim soya hamda soyalarni bo'yab chiqamiz. Och jigarrang hamda ozgina qoradan aralashtirdim nokni to'q joylari uchun. Ranglarni bir-biriga o'tishlarini tasvirlab ketamiz. Endi olma va nokdagi soya joylarini rang berib qo'yamiz. Hurmatli ustozlar, endi ko'zamizdagi soya joylarini topib rang berishga o'tamiz.
to'q soya, yarim soya. Olib kelib, ranglarni yoyib yuboramiz ozgina. Xo'p, hurmatli ustozlar. Mana shu narsalarimizni bir-biriga rangi o'tgan joylarini ham tasvirlab qo'yamiz. Masalan, misol uchun, mana bu lolamizni bargi nokka o'tyapti, yashil ozgina o'sha joyini hamda ko'zamizga, olmamizga bir-biriga o'tgan joylarini ham topib rang berib qo'yamiz mana. Ozgina yashil. Hurmatli ustozlar, orqa fondagi matoga ham ozgina soyali joylarni belgilab olgandik. O'sha joylarni rangini berib chiqamiz. Shu oxirgi bosqichi endi narsani o'zidan yerga tushgan, ya'ni tushuvchi soyalarini ham bajarib chiqamiz. Demak, chap tomondan yorug'lik tushishi hisobiga narsalardan o'ng tomoniga o'zini soyasi, tushuvchi soyasi tushyapti. Mana shu tushuvchi soyalarni bajarish bilan birga tugallaymiz ishimizni. Demak, bu yerda asosan o'sha matomiz havorangda bo'lgani uchun ko'proq shu havorang na to'qrog'idan soya tushyapti. Chuchi soya har doim narsani o'zini soyasidan to'q rangda bo'ladi. Shuni esdan chiqarmaslik kerak har doim. Mana azizlar, ishimiz nihoyatiga yetdi. Natyurmort kompozitsiyamiz tayyor bo'ldi. Rangda ishlash bosqichlarini o'tib bo'ldik. Mana tayyor holatga keldi. Darsimiz yoqqan bo'lsa xursandman. Agar kamchiliklari bo'lsa ham uzr so'rayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.